Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Sizlar bilan yana men Qurbonali Erkayev. Sizlarni kanalim orqali ko'rib turganimdan xursandman. Ushbu video darsligimizda 9-sinf biologiya darsligidan 5-8 paragraflarga oid bo'lgan mavzularni o'rganib chiqamiz. Demak, boshladik. Biz sizlar bilan hayotning hujayraviy shakllarini ikkita guruhga, ya'ni yadrosiz prokaryotlarga va yadroli eukaryotlarga ajratgan edik. Prokaryotlar o'z navbatida bakteriyalar ve kukyaşı su otlarına, yani siyanobakteriyalarına bölünür idi. Eukaryot hücreler ise zamburuqlar, usumliklar ve hayvan hücrelerine bölünür. Sizler bilen bu video dersliğimizde zamburuq, usumlik ve hayvan hücrelerinin tüzülüşü bilen gaplaşıp çıkamız. Ular hakkında ümumi tarif veririz fakat yine. Demek ki zamburuqlar. Zamburuqlar su otlardan asosiy farkı ularda plastidası yok. Yani ularda klorofil pigmenti bo'lmaydi. Bakteriyalardan farqi esa yadroga ega ekanligi bilan farqlanadi. Zamburug'larning yer yuzida 100 mingga yaqin turi tarqalgan. Ular oziqlanishiga ko'ra saprofit va parazit bo'ladi. Saprofit deyilganda tayyor o'lik organik moddalar bilan oziqlanuvchi organizmlar tushuniladi. Ya'ni hayvon, o'simlik qoldiqlari, chirindilar, murdalar bilan oziqlanuvchi organizmlar saprofit deyiladi. Parazitlar esa tirik organizmlar hisobiga yashaydi. Demak, e'tibor bering, saprofitlar o'lik organizm, ya'ni o'lik modda hisobiga yashasa, parazitlar esa tirik organizm hisobiga yashovchi bo'ladi. Demak, zamburug'lar oziqlanishiga ko'ra 2 xil bo'ladi. Zamburug'larning vegetativ tanasi mitseli deb atalib, mitseli gifalardan tashkil topgan bo'ladi. Zamburug'lar ko'payishiga ko'ra vegetativ, ya'ni kurtaklanish yo'li bilan cinsiz sporalar yordamida va jinsiy usullarda ko'payadi. Demak, zamburug'larda ko'payishning mana shu 3 turi kuzatiladi. Zamburug'larni mitseliyasining tuzilishiga ko'ra, ya'ni vegetativ tanasiga ko'ra 2 ta yuksak va tuban zamburug'larga bo'lamiz. Yuksak va tuban zamburug'lar. Tuban zamburug' deyilganda ularning tanasi bitta hujayradan tashkil topgan bo'lib, ularga oq popanak zamburug'i misol bo'ladi. E'tibor bersangiz, mitseliyasida ko'plab yadrolar joylashgan va yadrolar bir-biridan ajralmagan. Yuksak zamburug'larda esa ko'p hujayrali bo'lib, mitseliyasi to'siqlar bilan bo'linganligini ko'rishimiz mumkin. Bu ko'p hujayrali, ya'ni yuksak zamburug'larga penitsil zamburug'ini misol qilib keltirsak bo'ladi. Demak, agarda zamburug'ning mitseliyasi to'siqlarga ajralmagan bo'lsa, bu tuban zamburug'. Agar to'siqlarga ajralgan va ko'p hujayrali bo'lsa, bu yuksak zamburug'ni bildiradi. Demak, jinsiy ko'payish ham zamburug'larda 2 xil bo'ladi. Tuban zamburug'larda xuddi suv o'tlarining singari, ya'ni nima degan? 2 ta izogameta hosil bo'ladi va 2 ta izogametalarning bir-biri bilan o'zaro qo'shilishi natijasida zigot hosil bo'ladi. Va zigota tinim davrini o'tagandan keyin bo'linadi va bu bo'lingan har bir bo'laklardan yangi zamburug'lar hosil bo'ladi. Masalan, achitqi zamburug'ida xuddi shu jarayon kuzatiladi. Yuksak zamburug'larda erkaklik jinsiy a'zosi bo'lib, unda erkaklik hujayrasi va urg'ochilik jinsiy a'zosi bo'lib, unda urg'ochilik hujayralari yetiladi va ular bir-biri bilan qo'shilib zigotani hosil qiladi. Zigotadan esa yangi mitseli, ya'ni jinsiz bo'g'in boshlanadi. Demak, yuksak zamburug'larda hayoti go'yoki yuksak sporali o'simliklar, yo'sin, qirqquloq, qirqbo'g'imlik kabi jinsiy va jinsiz bo'g'in gallanishi orqali amalga oshadi. Endi esa zamburug'lar bilan birma-bir tanishib chiqamiz. Ulardan birinchisi bu achitqi zamburug'i. Achitqi zamburug'i bir hujayrali. Hujayrasiga e'tibor berib qarang, ovalsimon shaklda bo'ladi va ularning haqiqiy mitseliyasi shakllanmagan, chunki tanasi bor yo'g'i bitta hujayradan tashkil topgan bo'ladi. Achitqi zamburug' kurtaklanib ko'payadi va e'tibor beringki, kurtaklar hech qachon ona hujayradan ajralib ketmasdan uzun tizimni yoki zanjirni hosil qiladi. Shakarli muhitda yashaydi. Ya'ni achitqi zamburug'lari shakarli muhitda yashab, shakarni spirt va karbonat angidridga kislorodsiz sharoitda parchalaydi va mana shu parchalanish jarayonidan chiqayotgan energiya hisobiga yashaydi. Ya'ni bular saprofit organizmlardir. Achitqi zamburug'laridan pivo, nonvoychilik va vinochilikda foydalaniladi. Ya'ni achitqi zamburug'i o'sha shakarni, kraxmalni achitib
karbonatni spirtga aylantiradi. Masalan, donmochilikda o'shani hisobiga xamir qo'shib, va xamirning ichida karbonatni uni yengil va g'ovak qiladi. Va mana shu hisobiga non tayyor bo'ladi. Demak, bu achchiq zamburug'larning bizani hayotimizdagi ahamiyatidir. Keyingisi qo'ziqorin zamburug'i. Qo'ziqorin zamburug'ining meva tanasi 10-12 cm uzunlikda bo'lib, qalpoqcha va oyoqchadan tashkil topgan bo'ladi. Bu zamburug' saprofit hayot kechiradi, ya'ni chirindiga boy tuproqda yashab, chirindilar bilan tayyor o'lik organik moddalar bilan oziqlanadi. Yozda zamburug'ning mitseliysi tuproq ostida turib, o'zida oziqni to'play boshlaydi. Demak, tuproq ostida mitseli yozda oziqni to'playdi. Kuz kelishi bilan esa mitseliylar tuproq ostidan chiqmasdan tuproq ostida shakllana boshlaydi. Bahor kelib, yog'ingarchilikdan keyin esa zamburug' tuproq yuzasiga unib chiqadi va o'zining sporalarini qalpoqchasida yetiltirib, sporalarni sochib, hayotini o'z nihoyasiga yetkazadi. Qo'ziqorin zamburug'i undan tashqari boshqa qalpoqchali zamburug'lar, oq zamburug' va oq qayin bilan o'sadigan zamburug'lar iste'mol qilinadi. Bu zamburug'larning tarkibida moylar va oqsillar, undan tashqari temir, kalsiy, rux kabi mikro va makro elementlarga boy bo'ladi. Demak, iste'mol qilgani juda ham foydali zamburug'lar hisoblanadi. Navbatdagi zamburug'imiz bu parazit zang zamburug'idir. Zang zamburug'i boshqa zamburug'lardan farqli ravishda o'ziga xos jihati har xil sporalar hosil qiladi, ya'ni har xil katta-kichik o'lchamdagi va oraliq xo'jayinga ega. Bu zamburug'ning oraliq xo'jayini zirk o'simligi hisoblansa, asosiy xo'jayini g'alladoshlar oilasining vakillari, ya'ni bug'doy, sholi, suli, arpa va makkajo'xorining bargi va poyasiga ziyon keltirib, mana shu qismda parazitlik qiladi. Bu zamburug'ning sporalarida pigmentlar, ya'ni qizg'ish, sarg'ish tusdagi pigmentlar to'planib, o'simlikning poya va bargida zang rangidagi dog'larni hosil qiladi va o'simlikning rivojlanishiga salbiy ta'sir ko'rsatib, mana shu o'simliklar donining puch bo'lib qolishiga sababchi bo'ladi va hosildorlikni keskin kamaytirib yuboradi. Bu zamburug'ning sporalari yengil bo'lib, shamol yordamida juda ham katta hududlarga tarqaladi va bu tarqalishning oldini olish iloji yo'q. Faqatgina birdan bir yo'li mana shu zamburug'ga chidamli bo'lgan yangi navlarni yaratish bu zamburug'ga kurashning asosiy usuli hisoblanadi. Navbatdagi parazit zamburug'imiz bu verticil zamburug'i. Verticil zamburug'i g'o'za o'simligida parazitlik qilib, verticillioz kasalligini keltirib chiqaradi. G'o'zaning aynan o'tkazuvchi tizimiga, ya'ni o'tkazuvchi o'lik neylariga ziyon keltiradi. Bu zamburug' o'simliklardagi, ya'ni g'o'zaning o'tkazuvchi neylarida suv harakatini buzadi va natijada g'o'zaning bargi, poyasi so'ladi. Va shuning uchun bu kasallikning ikkinchi nomi so'lish kasalligi yoki oq palak kasalligi ham deb ataladi. Bu o'simlikka tuproqdan yuqadi. Ya'ni tuproqdagi zamburug' sporalari g'o'zaning ildiz tukchalariga o'tadi va tukchalardan o'tkazuvchi neylarga o'tadi va o'tkazuvchi neyga o'tgandan keyin rivojlana boshlaydi. Gifalar sekin-sekin mitseliyga aylanadi va o'tkazuvchi ney batamom zamburug' gifalari bilan to'lib bekilib qoladi va natijada o'tkazuvchi neydagi suvning harakati buzilib, g'o'zaning suv bilan ta'minlanish jarayoni izdan chiqadi va o'simlikda so'lish holatlari kuzatiladi. Shuning uchun bu kasallikning nomi, qaytarib o'tamiz, so'lish kasalligidir. Bu kasallikka qarshi kurashning usuli almashlab ekish. Ya'ni nima degan? Bir yil g'o'za ekamiz, ikkinchi yil boshqa bir o'simlik, masalan, bug'doy ekamiz yoki bo'lmasa makkajo'xori ekamiz. Keyingi yil yana g'o'za eksak, yana 3-chi yoki 4-chi yil boshqa o'simlik ekamiz. Mana shu tartibda almashlab ekish qoidalari. Bundan tashqari, bu, ya'ni verticillga chidamli yangi navlar yaratish. Masalan, Toshkin 1, Toshkin 2, Toshkin 3 navlar mana shu verticillioz kasalligiga chidamli navlar hisoblanadi. Mikoriza. Mikoriza bu zamburug'lar bilan yuksak o'simliklarning simbioz munosabati. Simbioz munosabat deyilganda ikkala organizm bir-biriga foyda keltiradi. Mikoriza ikki xil, ektotrof va endotrof bo'ladi. Ektotrof mikoriza, ya'ni ektomikoriza, bular o'simlikning ildizini g'ilof singari o'rab olgan zamburug'lar bo'lib,
o'simlikning ildizining shimish yuzasini oshiradi. Ya'ni zamburug' o'zi tuproqdagi oqsillarni, aminokislotalarni va boshqa moddalarni so'rib olib, uni ildiziga uzatadi. Bu ildizning shimish yuzasini oshiradi, shimish xususiyatini oshiradi. Endomikorizalar ham xuddi shunaqa zamburug'lar faqatgina o'simlikning ichki tomoniga, ildizning ichki tomoniga botib kirgan bo'ladi va tuproqdagi moddalarni shimib, ildizning shimish xususiyatini oshiradi. Ektomikoriza, bular igna barkli o'simliklarda, qayin, eman, archa, qarag'ay kabi o'simliklarda uchrab, ildizni g'alof singari o'rab olgan bo'ladi. Bu ektomikoriza yoki ektotrof mikoriza. Endomikorizalar esa o't o'simliklarda, ko'p yillik o'tlarda uchraydi va ildizning ichki tomonidan joylashgan bo'ladi. Demak, bu foydali zamburug', ya'ni o'simliklar bilan zamburug'larning simbioz munosabati hisoblanadi. Endigi navbat o'simliklarga. O'simliklar dunyosi ikkita guruhga ajraladi: tuban va yuksak. Bunaqa bo'lishimizga sabab o'simliklarda vegetativ tananing shakllangan yoki shakllanmaganiga. Eslab o'tamiz, botanika darsligidan o'simliklarning vegetativ a'zolariga ildiz, poya va barg misol bo'ladi. Agar o'simlikning ildizi, poyasi, bargi bo'lmasa, bunday o'simlikni tuban o'simlik deb ataymiz. Ularning ildiz, poya, bargining o'rniga qattana yoki talloma bo'ladi. Bunday o'simliklarga suv o'tlari misol bo'ladi. Yuksak o'simliklarda ildiz, poya va bargi bo'ladi va bu o'simliklarni poya, bargli o'simliklar ham deb ataymiz. Yuksak o'simliklarning o'zi ham o'zaro ikki guruhga, ya'ni sporali va urug'li o'simliklarga bo'linadi. Yuksak sporali o'simliklarga yo'sinlar bo'limi, tiq bo'g'imlar bo'limi va tiq quloqlar bo'g'imi misol bo'ladi. Urug'li o'simliklarga esa ochiq urug'liklar va yopiq urug'li o'simliklar misol bo'ladi. Demak, mana shu ikkita guruhga ajraladi. O'simliklar dunyosini biz siz bilan botanika darslarida bundan da yaxshiroq tanishib chiqqandik. Demak, endigi navbat hayvonlarga. O'ylaymanki, hayvonlarning ham tuzilishini, ularning sistematikasini zoologiya darsiga orqali yaxshi o'rganib chiqqanmiz. Va mana shu yerda darsimizni o'z nihoyasiga yetkazsak bo'ladi deb o'ylayman. Barchalaringizga e'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Navbatdagi video darsliklarimiz orqali ko'rishguncha, xayr, sog' salomat bo'ling.